Ko'rsatganimda Lala. Mani 13 ta obunachimdan boshqa hech qanaqa obunachim ko'paymayapti. Iltimos, поддержка qilib turinglar. Biz hozir uyimizdagi hayvonlarni sizlarga birma-birin ko'rsatib ketamiz. Birinchi itdan boshlaymiz. Bu yotibdi. Tegmaydi-da bizga. Lekin bor, yaqinlashsam baribir uxlayman deyapti. Qaranglar, ko'zini ochib qo'ydi. Qaranglar, qaranglar. Oyog'im panjasi ushlab. Oh my gosh. Вообще ag'adir budirda. Так. Endi sizlarga o'rdak ko'rsatamiz. Ikkita kichkina o'rdak. Hozir ikkita o'rdak bor. Sanab turinglar nechta hayvonligini. Oching, ochma. Mana ikkita. Qaranglar, qaranglar, qaranglar. Bularni qorni ochgan shekilli. Bunaqa bo'lyapti. Bo'ldi, tegma, bo'ldi. Bo'ldi, ketdik. Biz endi xonaga boramiz. Ularni ham как раз qo'yib. Hovuz. Bizlarni qishlog'imizda mana. Так. Kurka qo'yolmagan ekan qizlar. Mana bizlarni molxonamizda shunaqa. Sigir. Suzgich. Обязательно sizlarni qora ko'rasizlarmi? И так. Uy! Man qizni suzaman dedi-de. Hozir dugonamni ham ko'rsataman mana. Keyin Marjona dugonam bilan ham video qo'ydik. Shuni YouTube'ga qo'ydim. Nimaga sen obuna bo'lmading? Bugun bo'laman. Nima, nimaga qo'rqasan? Nimaga qo'rqasan? Albatta, obuna va shu amakim uchun obuna va like bosib qo'yinglar. Necha mingta like yig'asan? Bilmasam, 1000 ta bo'lsa ham bo'ladi. 1000 ta bo'lishi uchun, keyin 1000 ta bo'lsa nima yetib olasan? Qizlar, qo'ylar, buzovlar bor edi, ular tashqarida. Mana bu xonasi edi. Mana bitta qo'y. Baqa-ke. Mana. Bitta qo'y bormi? Da. Mana. Nomerda bitta qo'y bor ekan. Ba deydi. Ba deydi. Ko'rasizlarmi? Ну и так, shunaqa. Ну и так xonasi shunaqa. Bizada ham mana shunaqa Voy. puxlar sas sigir, bunaqa qo'ylarni sasib yotadi. Mana tovuq hammasi bizaniki. Bitta kurka bor. Kurka, kurka, kurka. Kur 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 kur. Faqat turg'izib yubormaysizlar. Bosib yotibdi. Qani? Так. Ну так ko'rmayapti video. Shu zo'r ekan. Ke, mana kurka bosyapti. Ko'rasizlarmi, qizlar? Ana ba dedi boyagi qo'y. Faqat bir o'zida og'aynilar bor edi. Og'aynilar ekan. Mana kurkalar. Ko'r, ko'r, ko'r. Bittasi lekin quvaliydi. Iltimos, like bosib qo'yinglar, qizlar. 15-13 tadan ko'paysin. Obuna ham bo'l. Jo'jalar bor edi. Jo'jalar bor. Yo'q. Voy. Momam olib qo'ygandi. Tegma. Biz endi o'ynaydigan joyimizni ham sizlarga обязательно ko'rsatib ketamiz. Qani, let's go. O'chiraylik. Qizlar, o'chiraylik. Qayerda? Qizlar, uzr, dugonam to'xtat deb deb yotibdi jinni. Qizlar, video ham cho'zilib ketdi, lekin like, подписка bosib qo'yishni unutmanglar. Пока, sizlarni yaxshi ko'raman. O'chmayapti. O'chmayapti. Hamma qotib qoldi. To'xtagin. Bile.